Vabbè. Üzü ha? Qalaysiz, yordam kerak emasmi? Menga gap otmang. Menga qiziq bola yoqmaydi. Üzü ha? Siz men muskulli boru 10 ta oppo jentri shu ko'z bilan qarang-da. 10 ta jentri? Ha. Voy. Abu Arnold Schwarzenegger qo'llari bo'lib ketibdi-yo, ha? Qarashda mehnat qilganmiz-da. Endi mana preskriptda baho berib qo'ying. Pres. Abu presdan daragam yo'q-ku? Yo'q, Luiza xon. 20 ta jentri, jentri. A, 20 ta jentri. Byusli xijolatsiz birodar. Qarashda bo'yini qotib ketganini ko'ryapsizmi? Ana xalqga o'xshamanmi? Yo'q, yo'q o'xshamayapti. Luiza xon, 30 ta oppo jentri shu ko'z bilan qarang. Ha, endi o'xshabdi. Kiyimlaringizdan mos kelibdi-ya, ham yashil bo'lib. Rostmi, xalq bo'lib ketaman, deyman. Mana Luiza xon, xudo xolasa 20-chi baytsiz. Keyin xomiylar 1 million garant, kutilayotgan natija 1.5 million. 2 million qilish niyatidamiz. Bu yilgi oxirgi shouda qatnashib qolganlar qatnashib qolsin. Telegramini, Instagramini rivojlantirmoqchi bo'lganlar shu raqamga murojaat qilasizlar. Obunachilarim, shu 30 ta oppoqqina jentira faqat sizlarga. To'xtang, to'xtang. Ma boshimni qotirib yubordingiz. Shunda bu 30 ta hamma mashina obunachilaringizgami? Voy, men nima turaman bo'pti. Men qarang, bo'pti, bu yerda turmaylik-da. Yuring, restoran-pesaranda vaqtingiz bo'lsa gaplashardik. E, menga qarang, menga o'zi umuman sariq bolalar yoqmaydi. Bu bir. Ikkinchidan, siz mashq qiltiriqsiz-u. Nima dedi? Sariq bolalar qiltiruvlar yoqmaydi, dedimi? O'tsa jentiram bo'lsa yoqar ekan. Shoptalar.